Bo'stonliq tumanining Qoramozor aholi punktida joylashgan Anor oromgohida bolalar dam olishi, hordiq chiqarish uchun barcha shart-sharoitlar va qulayliklar mavjud. Joriy mavsumda Rossiya Federatsiyasidan ham 100 nafar bolalar mazkur oromgohga kelib, hordiq chiqarishmoqda. Ayni vaqtlarda Bo'stonliq tumanida joylashgan Anor nomli bolalar yozgi dam olish oromgohidamiz. Bugun ushbu oromgohda bolalar ishtirokida yo'l harakati qoidalariga asoslangan ko'rik tanlov bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Tanlov jarayonlarini birgalikda kuzatib boramiz. Bolalarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularda mardlik, jasorat, shijodkorlik kabi jihatlarni yanada yuksaltirish maqsadida oromgoh hovlisida Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatining maxsus transport vositalari hamda yo'l patrul xizmat xodimlari saf tortishdi. Mas'ul xodimlar bolalarga maxsus transport vositalarining imkoniyatlari, xususiyatlari haqida ma'lumotlarni yetkazib o'tishdi. Bolalarning ayrimlariga yengil avtomobillar ma'qul kelgan bo'lsa, ayrimlari mototsikllarga ishqiboz bo'ldi. Tasvirlarda maxsus mayoqchalar hamda tovushlar, sirena ovozlariga shaydo bo'lgan bolalarni ham ko'rishingiz mumkin. Ayni vaqtlarda ko'rik tanlov boshlandi. Ushbu ko'rik tanlovda 4 ta jamoadan iborat ishtirokchilar 4 ta shart bo'yicha, ya'ni birinchi shartimiz o'quv qurollaridan foydalangan holda yo'l harakati qoidalariga rioya etishga chaqiruvchi targ'ibot bannerini yaratish, shuningdek saf tayyorgarlik mashg'ulotlari, velosipedni to'g'ri boshqarish hamda qoidalarga rioya etishga chaqiruvchi targ'ibot chiqishni amalga oshirish bo'yicha bellashadilar. Ayni vaqtda birinchi shartimiz ketmoqda, ya'ni o'quv qurollaridan foydalangan holda qoidalarga rioya etishga chaqiruvchi targ'ibot bannerini yaratishmoqda bolalar. Birinchi shartni bajarish uchun 4 ta jamoa a'zolariga ham bir xil o'quv qurollari tarqatilgan bo'lib, qay darajada ta'sirli, aniq hamda sifatli natija ko'rsatish ularning bilim va qobiliyatiga bog'liq. Jarayonlar hakamlar nazorati ostida bo'lib, ishtirokchilar tomonidan tayyorlangan targ'ibot bannerlari ham bir qancha jihatlar inobatga olingan holda tegishlicha baholandi. Ikkinchi shartimizda esa jamoalar safda yurish mashg'ulotlarini ko'rsatib berishdi. Safda turishning o'zi ham bir sharaf va g'ururni his ettiradi insonga. Safdagi xatti-harakatlar esa juda ko'pchilik uchun orzu bo'lgan jarayonlardir. Mazkur shartda yuqorida ta'kidlanganidek, jamoalar saf bo'lib to'g'ri qadam bosishi, har bir ishtirokchining xatti-harakati, qo'shiq bilan harakatlanish kabi jihatlarga e'tibor qaratilib, har bir jamoa uchun baholar belgilandi. Отряд Смирна, наш отряд, юные инспектора, наш девиз: правила мы знаем, просто высший класс. Если захотите, мы научим вас. На месте шагом марш, левый, левый. Раз, два, три. Левый, левый. Раз, два, три. Yo'l harakati qoidalariga ko'ra yo'llarda 14 yoshdan boshlab velosipedni boshqarishga ruxsat beriladi. Vaholanki tanlovda ishtirok etayotganlarning aksariyati 13-14 yoshdagi bolalar. Shunday ekan, velosipedni to'g'ri boshqarishni bilish va qoidalarga rioya etish ular uchun juda ham muhimdir. 8 raqam ko'rinishdagi yo'l chiziqlarini orasidan harakatlanganda chiziqlarni bosmasdan harakatlanish kerakligi hamda fishkalarni orasidan harakatlanib o'tayotgan vaqtida fishkalarga velosiped tegib ketmasligi kerakligiga alohida e'tibor berildi. Jamoaviy tarzda tayyorlangan chiqishlar atrofdagi tomoshabinlar, ayniqsa kichik yoshdagi bolalar uchun juda ham qiziqarli bo'ldi. Har bir shartlar bo'yicha hakamlar hay'at a'zolari tomonidan jamoalarga qo'yilgan baholar natijalar asosida tadbir yakunida g'oliblar aniqlandi va ularga esdalik sovg'alari topshirildi. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте! Вольно, спасибо! Это один день, он в вашей памяти всегда останется как незабываемый день. Команда «Юные инспектора», 3-е место. 1-е место – «Юные полицейские». Удачи вам, ребята! Rossiya Federatsiyasidan 100 nafar bolalarga tarbiyachi sifatida bosh bo'lib kelgan nazoratchilarga ham yo'l harakati xavfsizligi xizmatining esdalik sovg'alari topshirildi. Diplom hamda esdalik sovg'alari g'oliblarga topshirilgandan so'ng, kuy va navolar bilan davom etgan tadbir barchaga xush kayfiyat ulashdi. Tasvirlarga e'tibor bering. Tadbirda ishtirok etgan barchaning yuzida faqat kulgu hamda tabassumni ko'rishingiz mumkin. Qiziqarli voqea va hodisalarga boy tarzda o'tgan ushbu bir kun bolalarning yodida albatta eng yaxshi kunlardan biri sifatida saqlanib qoladi.